iymon keltirganlarning orasida yomon ishlarni ya'ni faxsh ishlarni uyatsiz gaplarni uyatsiz ishlarni tarqalishini yaxshi ko'radiganlarga dunyo va oxiratda alamlik azob bor deyapti alloh taolo abdurahmon ibn auf roziyallohu anhu mashhur sahoba mana shu oyatni tafsir qilib aytganlar kim bir faxsh ish haqida eshitsa uni ovoza qilsa u ham xuddi shu ishni qilgan kishi kabidir deganlar bir fahshni eshitdi va ovoza qildi ovoza qilgan odam boshqa birovga borib gapirdi tarqatdi o'sha ishni qilgan odam bilan barobardir endi fahsh ishni butun sahnaga chiqarib gapirib xalqqa havola qilib disklarga ko'chirib xalqqa tarqatayotganlarni kim deb ataymiz fahsh ishni shuni gapirsak ularga yoqmayapti biz aytyapmizki shaxsiy hech qanday g'arazimiz yo'q marhamat kuldirib non topayotgan bo'lsang noning bo'lsin oshing bo'lsin haloling bo'lsin lekin shariatga tegma faxsh ish bilan faxsh gap bilan kuldirma axir kuldirish kasbing bo'lsa ey birodar faxsh gapni gapirmasdan umuman gapirmasdan turib kuldirganlar o'tdiku shu asrimizda ammo nima qilasan faxsh gapni gapirib senga oyat biz yoki hadisni aytyapmiz nimaga qarshi turasan rasulullohning meros manzillaridan turib gapiryapti seni sen bo'lsa sahnadan turib bizga tosh otasan biz seni olovda kuyma deyapmiz senga qo'shilib biz ham kuymayli deyapmiz nega tushunmaysan ey birodar sening bir marta shu faxsh aytgan kuldirgan gapingni boshqa bir kishi boshqa birov joyda gapirib bersa u ham sening gunohingga sherik bo'layotgan bo'lsa nima haqqing bor bu xalqni ba'zi qismini otashga olovga giriftor qilishga o'zingning gunohingga sherik qilishlikka masalan shuning uchun taqvoga chaqiramiz ollohdan qo'rqishga chaqiramiz bu masalada men biron bir fikrim yo'q shaxsiy fikrim yo'q shaxsiy adovatim ham yo'q shu ishni qilayotgan odamlarni tanimay tanimasligim ham mumkin bu gapimiz ammo har bir fahsh gap bilan kuldirayotgan masxarabozga taalluqlidir har bir fahsh gap bilan kuldirayotgan masxarabozga bu gap taalluqlidir bu allohning gapi rasulullohning gapi shariatimizning gapidir shuni tushunib olsinlar